yozuvni qaragan o'rta challenger deb yozib qo'ygan bor. Ya'ni yozuvni chu вообще boshqachada, ya'ni rishotka radiatorni qaragan, vashin taqa kichkinagina vashin avtomobilni o'zi, lekin mashinani o'zini ko'rsang ham o'rta bir boshqacha. Bari amerikanchilar amerikanchilar deb chunsanmi qilishi biladi. Hammaga assalomu alaykum, xayrli kun hurmatli obunachilarimizga. Choy, poy, kofe hamma narsani damlab joyimizga yaxshilab qo'yib o'tirib olamiz, xudo xohlasa. Bugun sizlar bilan muskulistik bo'lgan avtomobilni gaplashamiz. Bu yerda turgan avtomobil Dodge Challenger bo'lib. Bu Dodge avtomobili. Chunonslam SRT deb nomi bilan shunday yozib qo'ygan bu, lekin original SRT emas, lekin hozirgi paytda turib O'zbekiston hududida yuradigan Dodge'lardan biri bo'lib, xuddi shu avtomobilimizni bugun xudo xohlasa birinchi bo'lib ko'rinish, ikkinchi bo'lib xuddi shu avtomobilni, ya'ni dvigatelni, uchinchi bo'lib xuddi shu avtomobilni talonni, to'rtinchi bo'lib esa xudo xohlasa sizlar bilan xuddi shu avtomobilni bitta vixlabni ovozini ham bitta eshitib ko'ramiz. Bu yerda juda ham maxluqlarga xos bo'lgan ovozi, ya'ni tovushi bor. Endi esa biz obzorimizni boshlaymiz. Oldi tomondan bitta kelamiz. Okele. Bu avtomobil avtosalonni xo'jayinining o'ziniki, ya'ni okamizaniki. Okajon, tako rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xuddi o'zingizni haydab yuradigan avtomobilingizni obzorga berganingiz uchun. Birinchi bo'lib bosh, ya'ni oldi tomonidan siz avtomobilni, xuddi shu avtomobilni Avenue Motors'ga kelyapsiz, ya'ni sotib olish uchun kelayotgan bo'lsangiz, sizga qarab turgan maxluqlarga xos bo'lgan shunday turxini bitta ko'rasiz. Bu ko'rinish to'g'risini qilib aytganda, ну shaharda bunday mashina yo'q deb aytmasam, shaharda ham bunga analog yo'q. Ya'ni Gelandewagen qanaqa o'ziga xos bo'lgan ko'rinishga ega bo'lsa, Dodge Challengerlar ham xuddi shunaqa. Bitta zubachkani tiqib olasizlar, sotishkaliga olasizlar, Dominic Tarrett deb olasizlar. Bo'ldi, keyin bemalol yurasizlar, xudo xohlasa. Endi esa oldi tomondan birinchi bo'lib boshlaymiz. Xuddi shu, ya'ni Challenger va undan keyin SRT yozuvlari, bular hammasi qo'yilgan, chunki bu SRT emas, bu yerda dvigatel sal kichkinaroq, SRTniki esa sal kattaroq bo'ladi. Uni video davomida tushuntirib o'tib ketamiz, lekin oldi optikasiga kelamiz. Oldi optikasiga kelganimizdan keyin bu yerda kunduzgi yorituvchi va yaqin yorituvchilar hammasi bu yerda linzovni optika, svetodiodni optika deyilgan va past tomoniga bitta kelamiz. Avtomobil o'zi bunday bo'lmagan, lekin xuddi shu lavlari pastidagi karbon lavlarini bu yerga O'zbekistonga kelganidan keyin qo'ydirishgan va undan keyin xuddi shu liniyalari bular esa zavoddan bo'lgan. Avtomobilning rangi ham, ya'ni bizni tilda qilib aytganda mokri asfalt rangda ishlangan avtomobil bo'lib. Endi esa yon tomoniga bitta kelamiz. Mana bu tepasidagi ko'rayotgan bo'lsangiz, jabralar bular falsh emas, bu hammasi ishlaydigan jabralar. Nima uchun xuddi shu jabralar kerak? Avtomobil dvigateli katta bo'lganidan keyin xuddi shu yerda, misol uchun katta dvigatel bor, 5 litrli dvigatel bor, 600 torlar bor, diablosi bor, bu vashim mashina tushunasizmi? Jinni, 800 tot kuchli ham bor xuddi shunaqa dotchi, tushunasizmi? Endi esa yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin esa oldi g'ildiraklarga bitta kelamiz. 255, 45, 20 diska balonlar bilan jihozlangan bo'lib, oldida diskvoy tormozi va undan keyin bu yerda Michelin Pilot Sport pokrishkasi turibdi. Avtomobilimiz faqatgina orqa privodli avtomobil, bu yerda hech qanaqasiga oldi tortmaydi, faqatgina orqa privod. Oldi shu sababli oldi g'ildiraklar sal kichkinaroq, orqasini kesa sal kattaroq bo'ladi g'ildiraklarni xos ko'rganimizda ham aytib o'tib ketamiz. Endi esa, ya'ni g'ildiraklarni arkasiga kelamiz. G'ildiraklarni arkasiga kelganimizdan keyin esa xuddi shu yerda ham, ya'ni karbonovi elementlar qo'yilgan. Xuddi hammasi mana shular original karbon. Ya'ni bu kuydirilgan karbon, uje chunonslami kuydirilgan karbon hozirgi paytga kelib eng moda va eng trendda turgan karbonlar xuddi shu bo'ladi. Bu oddiy karbon emas, kuydirilgan karbon. Mana rangidan ham ko'rib tursangiz bo'ladi, akalar. Old tomonni ko'rdik, endi esa yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin, ya'ni muskulistik avtomobillarga xos bo'lgan xuddi shu, ya'ni yon tomonlar ishib turgan va undan keyin yon tomon ko'zgularga bitta qarsa, yon tomon ko'zgularining usti qismi ham hammasi karbon qilingan, xuddi shunaqa kuydirilgan karbondan qilingan. Akalar, bu hammasi original karbon. Bu yerda aquaprint ishlatilmagan. Yana yoniga kelamiz. Xuddi shu eshik ochadigan ruchkalarimizning usti ham, ya'ni karbon qilingan. Akalar, uni ko'rdingiz, yon tomoni ham o'ziga xos bo'lgan ish bilan turibdi, chunki avtomobilning nomi muscle car deyiladi. Muscle car anglisidan, ya'ni misol uchun bizni tilga qilib aytganda muskulistik yoki misol uchun baquvvat avtomobillar, baquvvat avtomobillar bular deyiladi. O'zbekcha qilib aytganda baquvvat avtomobillar. Yon tomoniga kelamiz va endi esa orqa g'ildiraklar to'g'risida bitta gaplashamiz. Endi esa orqa g'ildiraklarga bitta kelamiz. Orqa g'ildiraklarga kelganimizdan keyin esa 275 ga 40R20 diska balonlar bilan jihozlangan Michelin Pilot Sport pokrishkalari xuddi shu yerda turibdi. Michelin Pilot Sportni ham hali yangi bo'lib turgan pokrishka to'g'risini qilib aytganda, pokrishkani usti degan yunglari ham ketmagan ekan, uncha
Bu yani misol uchun orqa g'ildirakimizni ancha kattaroq chim oldiga qaraganda, ya'ni eniga kattaroq bo'lgan xuddi shu diskamizda turib, disk balonimizda turibdi. Bu nima uchun xuddi shunaqa qilingan? Ya'ni bundan oldin aytib o'tdim, bu avtomobil orqa privodda, lekin misol uchun buni hozir dvigatel sal kichkinaroq bo'lsa ham, lekin shaharda bizni shaharlarimizda yurgan avtomobillarga qaraganda kattaroq. Orqa g'ildirakni arkasiga ham bitta kelamiz. Arkasiga kelganidan keyin esa xuddi shu yer ham karbon qilingan, ya'ni karbonli elementlar ishlatilgan. Endi esa bitta kelamiz va kelganimizdan keyin xuddi shu yerda nima deb o'ylayapsiz? Akalar, bu yerda ya'ni benzin bakni joyi, benzin quyayotganingizda xuddi shu yerdan quyiladi. Mana bunda ochasida deyapti. Tak, necha benzin quyish kerak ekan? Yozilganmi, yozilmaganmi? Shuni ko'raylik. Tak. Necha benzin quyish kerak? Yo'q, bu yerda yozilmagan ekan. Salonda yozilgan bo'lar, necha benzin quyish kerak. Endi esa orqa qismiga bitta kelamiz. Orqa qismiga kelganimizdan keyin xuddi shu spoilerlari ham karbondan ishlangan, ya'ni karbonli spoilerlar qo'yilgan. Orqa farasiga kelsak, akalar, bu chuvonslarmi, bu boshqachada bu. Mana anu ya'ni bitta orzuimda xuddi shu avtomobil. Orqa qismi bitta kelamiz, o'ziga xos bo'lgan, ya'ni to'rburchak sifat faralarini ham bitta ko'rsangiz bo'ladi. To'rburchak, lekin uzunchoq to'rburchak bo'lgan farasi. Bu yerda ham hammasi svetodiodli optika, ya'ni liniyalardan jihozlangan avtomobil bo'lib, orqa qismiga kelamiz. Bu yerlarda falsh emas, mana bitta vixlab turibdi. Bu yerda ham vixlab turibdi, ya'ni bu yerda ikkita svolni ikkita tashqari chiqib turadigan gulshutil bilan jihozlangan avtomobil. Orqa qismini ham bitta ko'rdingiz. Orqa qismini ko'rganingizdan keyin esa endi olamiz, olib turib xuddi shu avtomobilimizni Xudo xohlasa yon tomondan borib turib dvigatelga ham bitta to'xtalib o'tamiz. Mana dvigatelni ochib olishdan oldin esa bitta avtomobilni, ya'ni eniga bitta ko'ramiz mana. Ya'ni amdoq qilib aytganda mani qo'lim 2-3, lekin mana shunday o'qiganda bu degani avtomobil eniga juda ham katta bo'lgan avtomobil. Ko'rdingiz, eniga ham mana hamdoy bitta qilamiz. Avtomobilni quchoqlab olsangiz ham bo'ladi. Chunki qo'lingiz uzun bo'lsa, baribir qo'lingiz yetmasa-ga olamiz. Hamdoy qilamiz-da, mana shunday qilib bitta ko'ramiz. Akalar, bu yerda ikkita gaz va uporlar shunday qo'yib qo'yilgan. Chunki ya'ni gaz va uporlari bor avtomobilda bagajnik. Endi siz shuncha pulga avtomobil sotib olib, avtomobil doch bo'lganidan keyin kapotni bunda ochib turish unda uyat bo'lsa kerak. Menimcha Vin Diesel o'sha Dominik Toretta'ni o'zi kelib turib shapaloq tortib olgan bo'lar edi doch kompaniyasiga. I'm right here. Endi lekin xuddi shunaqa narsalar bo'lmagan. Yaxshi, ikkita gaz va upori bor. Oldi tomondan shumka qilingan, mana o'zidan dobrotni shumka, ya'ni yaxshigina shumkalar qilingan. Dvigatelga kelsak, dvigateli bu yerda atmosferani bosimida ishlaydigan 3-6 litrlik dvigateli bor V6, ya'ni bu V-obrazni mana bunaqa V bukvaga o'xshagan, xuddi shunaqa V-obrazni dvigateli xuddi shu yerda joylashgan, 305 ta ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel va undan keyin xuddi shu dvigatel bilan 8 ta pog'onalik avtomatik korobka ham birga ishlaydi. Avtomatik korobka, ya'ni avtomobil orqa privod bo'lganidan keyin polni mana bunaqasiga, ya'ni orqa tomonga qilingan dvigatelimizni. Agar oldi privod bo'lganda dvigatel bundayroq turar edi va oldiga granata ketgan bo'lar edi. Lekin bu orqa privodli avtomobil. Dvigatelni ko'rdingiz, juda ham hammayoqi akkuratni bo'lgan, ya'ni podkapotni, ya'ni kapotni tagidagi har bitta narsa juda ham qulay va akkuratni joylashgan ko'rib turgan bo'lsangiz, buni olamiz, olib turib yopamiz va xuddi shu avtomobilni hozir olib turib bitta saloniga o'tirib, salon bilan gaplashib ko'ramiz. Salonni bitta sizlarga ham ko'rsatib ketamiz. Oldi tomoni, ya'ni o'rindig'iga o'tirishdan oldin esa boya bitta narsa ichidan chiqib ketib qopdi. Xuddi shu yerda, ya'ni bu yerda bisikletchi do'stup, ya'ni kaltsiz do'stup bormi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu yerda bor, mana bu tepasida xuddi shu knopkalar bilan jihozlangan. Bu knopkali, sensorli emas. Knopkasini bosasiz, eshik ochiladi va undan keyin eshikni ochib turib bismillahir rohmanir rohim deb Dominik Toretta'nın o'rniga o'tirib ko'ramiz hozir. Chunki mana Toretta'nın o'rni yana shunda sochi kalga olardi. Yo, montaj payti kalga bo'lsa, yo shunda sochi kalga olaring bo'ldi. Qancha kalga olamiz shekilli, soch juda ham ko'p menda. Shunga bitta o'tiramiz, o'tirib olganimizdan keyin pastroqqa bitta qo'yib olamiz. Pastga qo'yganimizda eshigi juda ham katta bo'lgan bu yerda. Eshiklar nima uchun bu yerda? Chunki orqa eshik bo'lmagandan keyin oldin o'zi shunaqa katta bo'lishi kerak. Oldi eshikni shuni obshivkasiga kelamiz. Tepalar alikantaro, bu yerlar koja, pastlari esa plastikda, lekin bu plastik boshqacha. Yo'q, plastikmas ekan, pastlari ham koja ekan. Akalar, adashmayman, faqatgina qattiq bo'lib turgan koja. Mana koja, koja, bu yerlari yumshoq koja, bu yerlari esa alikantaro qilingan va oynani parlanishni oldini olish uchun oynalarga ham bu yerda deflektorlar qilingan. Yon tomoniga bitta kelamiz. Ikkita shu oldi eshiklarni, oynasini tushirib chiqaruvchi va undan keyin bakovoylarni ham, yon ko'zgularni hammasini to'g'rilaydigan ergonomikamiz xuddi shu yerda joylashgan. Bu eshiklarimiz normal dobrotni eshiklar, xuddi shu yerda mana bu ko'rib turgan bo'lsangiz, eshigi ochib yopadigan ruchkasi ham noodatiy holda joylashgan xuddi shuimiz. Ko'rdik, buni ham ko'rdik. Endi esa avtomobilni sekin olib ichiga ham bismillahir rohmanir rohimni, voho,
o'tirib olamiz hozir. Mana bismillohda bitta o'tirib oldik. O'tirib olganimizdan keyin esa voy, mana to'g'risini aytaman, mazza qovardi. Va SRT, qarang, doch yuvaslami, to'g'ri, bu SRT emas, bu SXT degan, menimcha adashmasam, komplektatsiyasi edi, lekin biz SRT deyapmiz, chunki bu yerda SRT uje, ya'ni emblemalarini hammasini yopishtirib qo'yilgan. Avtomobilni sekin olamiz, eshigini ham bitta yopib olamiz va Dominic Toretto bo'lamiz. Dominic Toretto bo'ldik. Bu yerda bundan oldin aytishsam, o'sha eshikni, ya'ni ramkasiz bo'lgan eshiklar bilan jihozlangan avtomobil. Saloniga o'tiramiz, rullarni bitta tushimiz, Alcantara bu yerda rul, tepasi koja, qizil strochkalar bilan, ya'ni qizil liniyalar bilan yozilgan rul bo'lib, to'g'risini qilib aytganda, mana buni shunday fanarni yoqib bo'ladimi? Yoqdi, fanarni yoqdi. Tepalarnikini ham yoqdi mana. Tepalarimiz ham, ya'ni polni Alcantara, salonimiz polni Alcantara, xuddi shu, ya'ni tarpetkalarimiz ham Alcantara, chumoslam okala, men to'g'ri, bu yerdagi turgan narsalar unaqa jat chiroyli futuristichni bo'lmasa ham, lekin avtomobil o'zi tilim zo'r ekan. Rullarimiz multirul, SRT, ya'ni Dodge deb yozib qo'yilgan rullarimiz turibdi. Rullarimiz polni multirul, ya'ni to'liq informativni rul. Bu yerda klimat kontroli bor, kruz kontroli bor. Bu narsalar hech kimga qiziq bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Hozir olamiz. Kalt agar xuddi shu yerda bo'lsa, bitta olib tursak, lekin avtomobilingiz tak mana zajganesini yoqib ko'ramiz. Start stopini bitta bosamiz. Avtomobilni olamiz, lekin zajganesini ham bitta yoqamiz. Zajganesini yoqqanimizdan keyin esa eshiklarni yopamiz va oynani ham bitta tushirib olamiz. Nima uchun oynani tushiramiz? Oynani tushirmasam bu yerda ichkari bunker bo'lgani uchun, ya'ni qora Alcantara va undan keyin polni hamma, ya'ni ikkita oynasi, orqa oynalari, har bitta ko'zgu oynalari borki, hammasi qoraytirilgan, ya'ni tusini o'zgartirilgan uje. Nu bitta tablosini ham bitta ko'ramiz. Oho, amerikanskiy, ya'ni stil bo'yicha qilingan. Bitta bu yerda minus tomonni aytib ketamiz. Bu rulimiz, misol uchun bunaqa, chuvaslar mexanikski tashqariga va oldinga kirib chiqadi. Nu lekin o'zi elektronni emas, elektropivod emas, mexanikski privitli ekan. Bitta ko'ramiz. Ya'ni oldi va orqa hamma g'ildiraklarni, ya'ni davleniyasini o'lchadigan, ya'ni o'rtada sentralni konsolimizda turibdi. Juda ham chiroyli bo'lgan, ya'ni amerikanskiy avtomobillarga, amerikani o'sha avtomobillarga xos bo'lgan klassikki, ya'ni tablosini bitta ko'rsangiz ham bo'ladi, o'zingiz ham ko'rtirsiz, juda ham chiroyli bo'lib turgan tablosi. Ko'rdik, bu yerda boshqa knopkalar, ya'ni gaplashadigan knopkalar nimalarni deb beramiz? Bu yerda sport knopkasi bor, ESPN, ya'ni kodda shunday qayilib ketishni oldini olish uchun ESPN knopkalari bor. Protivbuksov uchun, ya'ni buksga kirib ketmaslik uchun ham knopkalar bor. Start stopi xuddi shu yerda joylashgan. Bu yerlarimiz esa mana ko'p, ya'ni bir bor qaytaramiz, Alcantara. Deflektorlarimiz ham oddigina bo'lgan deflektorlar. Klimat kontrol bor va o'rtada esa monitori ham bor. Monitorni yoqish shart emas deb o'ylayman, chunki monitor bu yerda javunaqa zo'r emas, chunki u amato Mercedes-Benzlarda va undan keyin audio avtomobillarda, ularda, ya'ni multimedia sistemasi juda ham yuqori o'rvinda. Amerikanskiy avtomobillarda esa unday emas. Barni ham bitta ochamiz. Barni ochganimizdan keyin shundan bitta yon tomonga ochiladi. Yon tomonga ochilgandan keyin teyi chuqurgina bo'lgan va bu yerda zaryadkalari bor va shunga o'xshagan narsalar, ya'ni 12 volt zaryadka va 100 bit qadigan joylar hammasi bilan jihozlangan. O'rtasiga yana bitta kelamiz. O'rtasi, ya'ni misol uchun bundan oldim Hyundai Elantra olganimizda, Hyundai Elantrada o'zini mana o'rtadagi sentralni, ya'ni o'rta qismidagi konsolida xuddi shu yerda, ya'ni ushlaydigan joy bor edi. O'sha paytda aytgan edim, men ko'pchilik tushunishmagan edi. U yerda dvigatel kichkina, lekin xuddi shunaqa narsa qilib qo'yishgan, bu chumoslami anu falsh degan narsa deb bo'lib qoladi. Nu lekin bu yerda ham xuddi shunaqa narsasi bormi? Pachti shunga o'xshagan, faqatgina o'rtasi teshigi yo'q. Ko'rdik, bu yerda yana bir bor qaytaramiz, 8 ta pog'onali avtomatik karobka bilan jihozlangan. Orqaga o'tirib ko'rsa bo'ladimi? O'tirib ko'rsa bo'ladi-ku, lekin men o'tirmayman. Remellari ham bu yerda o'ziga xos bo'lgan remellari bor. Shunda qizil remellari ko'rib turgan bo'lsangiz, remellari ham qizil rangda ishlangan. Remellarimiz polni mana bu sizdenani yon tomonidan chiqib keladi. Bu hammasi avtomobilni qulay qilish uchun. Sizdenaramizga kelgan bo'lsa, sizdenaga kelganimizdan keyin sizdenangiz, ya'ni yaqqol ko'rinib turgan yon tomon yordamchilari, ya'ni poddeshkalari bo'lgan sizdenangiz. Sizdenamiz polni elektropivod, ya'ni elektronni boshqariladi. Mana bu yerda ichkarisi ham kirib chiqadi. Okala, chunmaslam bunday qilamiz, mana ketdi. Pastga tushadi va undan keyin bunday qilamiz, tepaga chiqadi. Chunmaslam okala, bu juda ham zo'r degan narsa bu. Mana bunday qilaman, mazza qilaman, agar chunmaslam. To'g'ri, bu yerda massaj yo'q. Ishtoslam qiq-qiq sekan orqamga tushib chiqyapti. Chotka, endi sekin yana pastga tushiramiz. Bu nimasi chiqib chiqyapti? Xuddi shu o'rta, mana o'rta qismidagi, ya'ni sizni belingizni xohlasangiz sal padugulom, ya'ni xohlasangiz sal ugl darajasida xohlasangiz tekis qilib qo'yadi belingizni. Bu o'tirishga juda ham qulay degan narsa. Tushunasizmi? Oldik, sizdan ham mana o'zimga qulay qilib o'tirdim. Orqaga o'tirish shart emas deyman. Yana bir bora
Nol lekin menga o'rta sentralni, ya'ni o'rta qismi kontroli juda ham yoqdi, to'g'risini qilib aytganda. Hozir olamiz. Kalti bor xuddi shu yerda. Olib turib avtomobilni bitta zavod ham qilib olamiz o'kala. Mana avtomobilning orqa qismiga ham bitta kelib oldik, ko'rib turgan bo'lsangiz, ya'ni juda ham kechqurun vahshiy bo'lib yonib turadigan faralari, o'ziga xos bo'lgan faralari ham bor bu yerda. Endi esa xuddi shu Dodge Challenger'ni, ya'ni bitta ovozni eshitamiz. Bu to'g'ri SRT emas, lekin bari Dodge degan nomi bor. Orkestr muziku deymiz. To'g'ri, bu yerda ya'ni vihlatnoy sistemasi o'ziniki, radnoy, ya'ni zavod qanday chiqargan bo'lsa, xuddi shunaqa. Shu sababli, ya'ni ovozi, tovushlari sal pastroq chiqarilyapti. Agar bu rostakasimiga SRT bo'lganida, bu yerdagi vihlatnoy ovozlari juda ham boshqacha bo'lardi. Xudo xohlasa, Avenue Motors ga agar SRT kelsa, SRT'sini ham sizga obzor qilib beramiz. Bugungi obzorimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosamiz, yoqmagan bo'lsa, dislike bosamiz. Okay. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha sağ bo'lamiz. Keyin okala qanaqa yana mashinani obzor qilish kerakligini shunda pastga kommentariyada yozib qo'yinglar. Okala bo'lmasa biz tushunmaymiz qanaqa mashinani obzor qilinglik. Bu yerda juda ham ko'p tema mashinalar. Chunki oldin so'rayverdinglar, hozir so'ramayapti. So'ranglar, biz qilib beramiz xudo xolasa. Okala, sağ bo'lamiz.